Tushda farishta ko'rishning ta'birlari. Tush ta'birlari haqidagi kitoblarda tushda farishta ko'rish bu yaxshilikka ishora bo'lishi keltirilgan. Inson tushida farishta chaqirayotganini yoki unga biror narsa berganini ko'rishi bu yaqinlaridan birining bemor bo'lishiga ishora bo'ladi. Agarda inson tushida farishtalarni bir joyda yig'ilib turganini ko'rsa, bu o'sha yerda obodonchilik va omonlik bo'lishini bildiradi. Yana tushda farishtalarning bir joyda to'planishi, bu o'sha joyda qandaydir noxush holat bo'lishini ham anglatadi. Inson tushida farishtalarni dushman bilan jang qilayotganini ko'rsa, bu tush ko'rgan insonning dushmandan najot topishini va xursandchilik bo'lishini bildiradi. Tushda inson farishtalarning atrofida ekanligini ko'rishi bu halol va savob ishlar qilishiga intilishiga dalil bo'ladi. Shuningdek, tushda farishta bilan bog'liq tush ko'rish bu g'am va andoqni, ulug' inson bo'lishini va ajalni bildirishini ham qo'shimcha qilish mumkin. Kanalimizga a'zo bo'ling va tush ta'birlari haqidagi ma'lumotlarni bilishda davom eting.